Yeşil yok koysam. Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan yana jonli efirdamiz, yana marafonimizda davom etamiz. Demak, bizni tomosha qiladiganlar bor. Marafonimizni intizorlik bilan kutayotganlar bor. Hozir kirishni boshlashyapti. Assalomu alaykum hammaga deyman. Qanday taassurotlaringiz bo'lyapti? Taassurotlaringiz haqida biz bilan o'rtoqlashsangiz. Ya'ni nech kundan beri marafonni ko'ryapsiz? Sizda qanday taassurotlar qolyapti? Chunki ko'pchilik ko'ryapti, mana biz prosmotrlardan qaraymiz, ko'pchilik ko'rgan, lekin bizga javoblar yozmayapti. Xursand bo'lardik, chunki sizga qilinayotgan shuncha mehnatimiz ozgina ilhom berib, ozgina bizga iliq fikrlar yozsangiz va o'zingizning natijalaringiz qanday ta'sirot qolyapti sizda? Mana shular haqida yozsangiz, bu bizga yana ham ilhom beradi, yana ham berilib ishlaymiz. Chunki men sizlarga aytdim, biz hozir marafonning natijalarini qo'lda tekshiryapmiz. Shuning uchun tekshirish ancha qiyin. Farzandlarim juda ham ko'p vaqt sarflashyapti javoblar tekshirib chiqishga. Endi qani endi biz o'zimiz saytimizni o'tkazsak, saytni o'tkazish juda ham oson, lekin ko'pchilik u yoqqa kira olmayapti. Nimaga bilmadim. Balki bizda hali odamlarimiz bunaqa narsaga tayyor emasdir balki. Shuning uchunmi saytga kirib, u yoqda tez ishlashni unchalik bilisha olmayapti. Men taklif qilardim sizlarni Erkaboyeva UZ onlayn maktabimizda bepul bonuslar degan joy bor. Ana o'sha yerda siz kurslar degan bosh sahifaga hozir yozib beraman. Bu abituriyentlar uchun juda ham foydali. Erkaboyeva UZ degan saytimiz bor. Bu saytni yaratish uchun bizga bitta firma 3 oy mehnat qilgan, juda ham katta ish bo'lgan bu Erkaboyeva saytida juda ham ko'p yengilliklar mavjud. Qachon darsga kirgansiz, nimalar qilgansiz, hammasi bizga ko'rinib turadi. Kabinetingiz har bir ro'yxatdan o'tgan kishiga kabinet ochiladi. Hozirda saytimizda foydalanuvchilar 6000 dan oshib ketgan. Juda ham ko'pchilik foydalanadi. Endi foydalana olmayotganlar ham bor. Agar bilmasalaringiz, saytimiz admini İdris Xo'jayevaga murojaat qilishingiz mumkin. Ular sizga saytdan ro'yxatdan o'tishni agar bilmasangiz o'rgatadi. Chat Erkaboyeva guruhida ham Erkaboyeva o'z saytida ro'yxatdan o'tishni ketma-ketligi berilgan. Siz kirib ko'ring. Bosh sahifada bosh sahifa degan joyda kurslar degan joy bor. Kurslar degan manzil bor. Ana shu kurslar yuqorida turadi sizda. Kurslar degan joyda bepul bonuslar degan joy bor. Bepul bonuslar degan manzilimiz bor bizning tugmatcha. Juda ham ko'p narsalar chiqib keladi. Ko'rsangiz, oxirida, eng pastida bepul bonuslar degan joy bor. Manzil bor. Shuni bossangiz, ro'yxatdan o'tgan o'quvchilar uchun bepul testlar degan joy chiqadi. O'shani ichiga kiring, biz juda ham ko'p testlar joylashtirganmiz. Bu yerda onlayn tanlovlar o'tkazganmiz. Ular testlarimiz o'chirmaganmiz, hali ham saytimizda bor. Xohlasangiz kirib ishlashingiz mumkin. Keyin hamma sinf darsligidan testlar qo'yganmiz. Masalan, 5-sinf adabiyotidan boshlab 11-sinf adabiyotigacha o'zingizni sinab olishingiz mumkin. 30 talik testlar qo'yilgan o'sha joyda. Hamma sinfdan bor. Keyin ona tilidan ham bizga mavzulashtirilgan testlar qo'yganmiz. 10-sinf ona tilisidan mavzulashgan qo'yganmiz. Yoki qaysidir bir bo'lim yuzasidan mavzulashgan testlar qo'yganmiz. Siz bemalol kirib ishlab ko'rishingiz mumkin. Endi testlarni onlayn ishlashni yaxshi tomoni, bizning saytimizda juda ham
imkoniyatlar yaxshi. Siz kirishingiz bilan sizga onlayn testlar ochiladi. Shu bepul bonuslar degan manzilingizda ro'yxatda o'tsangiz bo'ldi. Keyin bepul bonuslar ichida onlayn testlarimiz mavjud. Yaxshi tomoni buni siz javobni belgilashingiz bilan to'g'ri javob ko'rinadi. Agar to'g'ri yechgan bo'lsangiz yashil rangda, noto'g'ri yechgan bo'lsangiz qizil rangda ko'rinadi. Albatta yechib ko'ring, o'zingizni bemalol sinab olishingiz mumkin. Mana bunga o'xshab hozirgi daqiqa biz qiynalib qo'lda tekshirib o'tirmaymiz. Biz bu yoqda ham onlayn tanlovlar o'tkazib turamiz, lekin negadir ko'pchilik qatnasha olmaydi. Shuning uchun hozir saytda o'tkazmayapmiz. Saytda o'tkazganimiz yaxshi tomoni, bizga birdaniga hammani natijasi ko'rinadi. Bitta fayl shaklida chiqarib olishimiz mumkin. Nechta yechgansiz, qaysi savolda xato qilgansiz, hammasi ko'rinadi. Lekin hozir marafonni boshida aytganimdek, biz qadimiy usuldan foydalanyapmiz, eskirgan usul. Qo'lda tekshiryapmiz sizlar bergan javoblar, shuning uchun natijalarni o'z vaqtida e'lon qila olmayapmiz. Chunki juda ham ko'pchilik bizga jo'natishyapti. Albatta, bu mashaqqatli ish, bilasiz. Xo'p, endi yana sizlarga yengillik bor bizda. Ozgina yengilliklar haqida aytib o'taman. Bu yengilliklardan biri bizga, bizani saytimizda hozir mana shu Erkabova o'z saytiga 10-11 sinf ona tili darsliklaridan testlar joyladik. Juda ham zo'r tuzilgan, hamma narsa e'tiborga olingan. Endi bu yil 10-11 sinf ona tilidan test tushadi, bilasiz. Unchalik qimmat emas, 19 mingdan qo'yganmiz abituriyentlar hisobga olib. Agar sotib olish istagi bo'lsa sizda, Xolida 27 ga yozishingiz mumkin. Yozib qo'ying mana, Xolida 27 ga yozsangiz Telegram orqali. Siz Telegram orqali yozasiz, albatta yozsangiz u sizga qanday qilib to'lov qilib, qanday qilib testlardan foydalanishni o'rgatadi. Albatta ko'rib chiqinglar, chunki u yoqda juda ham ko'p savollar va har yechganingizda savollar, variantlar qaytib keladi, aylanib qaytadi. Masalan, to'g'ri javob bir marta yechganingizda boshqa joyda bo'lsa, ikkinchi marta yechganingizda boshqa joyda bo'ladi. Savollar o'rni ham almashib keladi. Qayta-qayta ishlasangiz, bu sizga juda ham qulaylik tug'diradi. Shuning uchun maslahat berardim. Aynan hozirgi oyda mana shu testlardan yechib chiqishingizni maslahat berardim. Xo'p, bizda yana yengillik bor. Yana yengillik deganim, agar kanalimizni ko'rgan bo'lsangiz, biz sintaks bo'limidan hozir mavzular o'tishni boshlaganmiz. Agar sizda bu bo'limdan o'zingizda qoniqish bo'lmayotgan bo'lsa, bizni guruhlarimizga qo'shilishingiz mumkin. Men sizga kafolat beraman, aynan sintaksni 100% natija bilan o'rgatishga. Qancha test tushsa, shuncha test yecha oladigan darajada o'rgataman. Chunki ona tilini o'rgatish bu meni kasbim hisoblanadi. Juda ham yaxshi tushuntiraman, sodda dehqoncha usulda va zo'r o'rganib olasiz. Xo'p azizlarim, demak biz marafonimizga ajratilgan testlarni berdik. E'tibor bergan bo'lsangiz, testlar ancha murakkab. Chunki bilasiz, DTM 2016-yil testlari bu murakkablik darajasida eng rekord darajadagi testlar hisoblanadi. Haqiqatdan ham qiyin savollar tushgan o'sha yili abituriyentlarga. Lekin men xursandman, o'sha yili ham 2016-yil ham mani abituriyentlarim 36tadan 36ta test yecha olishgan. Va chiqib aytishdi, ustoz unchalik qiyin emas, agar bilgan odam bo'lsa bemalol ishlay oladi deb aytishdi. Hattoki yigitlar ham, yigitlar ham deganim, yigitlar ona tilida uncha yoqtirishmaydi, lekin shular ham bizada 30dan yuqori natijalarni qayd etishgan. Shuning uchun ayta olamanki, agar siz yaxshi bilib olsangiz, testlarni yechishni, texnikasini o'rganib olsangiz, bemalol
muammolar yecha olmaz. Demak, bugün siz bilan mana shu eng qiyin testlar hisoblangan DTM 2016-yil testlar haqida bugün tahlil qilamiz. Tahlillaringizni ko'rib boryapsiz hozir tahlillarimizni. Bizga fikrlar yozayotganlardan xursandmiz. Oson tushunyapman, mazza qildim deb yozishyapti. Siz bilan ona tilini o'rganish juda ham oson deb. Albatta bunday fikrlardan juda ham mamnunman. Natijalaringiz yana ham kuchayishini tarafdorman. Xo'p, demak chatga yozganlar bor. Albatta faqat assalomu alaykum ustoz. Tugadimi? Endi boshlandi. Qachon boshlanadi? Va hokazo. Faqat shunday gaplar. Mayli, har doimgidek oddiy gaplar. Bizning marafonimizni nimamiz tugagandan keyin ham ko'rish imkoniyatiga egasiz. Agar vaqtida kira olmagan bo'lsangiz, hozir jonli efir bizda. Kim o'rtasidan kirsa, o'sha joydan boshlanib ketadi. Agar shunday holat sizda bo'ladigan bo'lsa xavotir olmang. Siz yana qaytadan o'sha silkani bosib kirishingiz mumkin. Chunki marafonimiz video darsi bizning kanalimizda har doim saqlanib bo'lib turadi. Bemalol kirishingiz mumkin. Xo'p, demak azizlarim, boshladik siz bilan. Xo'p. İltimos, ortirma nisbat, ar qo'shimchasini tushuntirib bersiz. Xo'p, azizlarim, men YouTube kanalimizda jonli efirda savol-javoblar ham qilib turaman. Ana shunday holatda savollaringiz berishingiz mumkin. Ar haqidagi savollar YouTube kanalimizda fe'l birinchi dars, fe'l ikkinchi dars degan 1 soat, 1 yarim soatlik darslarimiz bor. O'shanda men sizga ko'rishni tavsiya qilaman. U yerda mavzularni juda ham chiroyli qilib tushuntirib berganman. Siz nafaqat ar haqida, barcha nisbat qo'shimchalar haqida ajoyib ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Xo'p, demak, mana men chiqarib oldim, sizlarga ham bo'lsa kerak, mana. Demak, mana shunday holda chiqarib olganingiz yaxshi. Boshladik sizlar bilan. E'tibor bergan bo'lsangiz, men chatlarni o'qimayman, baribir yozganlaringiz bilan. Chunki menda shunaqangi holat bor, xarakterim. Dars o'tayotgan paytimda hech narsaga e'tibor bermayman. Shuning uchun sizlarning yozuvlaringizga qaramasam, xafa bo'lmang. Keyin namamiz oxirida streamimiz, ya'ni hozir jonli efir oxirida albatta ko'rib chiqaman. Xo'p, demak boshladik. Birinchi savolni o'qiyman. O'tgan marafonimizda aytganman sizga, birinchi savolni o'qiymiz, keyin matnni o'qiymiz. Chunki biz matnni o'qigan paytimizda savolni bilmasak, bekorga vaqt sarflagan bo'lamiz. Demak, birinchi testni o'qiyapman. Ushbu gapda aniqlovchilar sonini toping. Bu kechagimi bu? Hozir tengi boshqa ekan. Bo'ldi, uzr, men kechagi marafonni savollarini olyapman. Mana bugungisi qo'limga keldi. Xo'p, o'qiyapman. Demak, birinchi savol, ravish yasovchi qo'shimcha ishtirok etmagan gapni toping. Demak, biz shunday gapni topishimiz kerak ekan, ravish yasovchi ishtirok etmagan bo'lishi kerak ekan. Biz A javobni olamiz. Men xuddi shu savolni kutib turgan kabi darrov javob bera qoldim. Ushbu gapimizda faqat bittagina ravish bor ekan, darrov. Bu ravishimiz yasalmagan bilasiz. Endi qolgan gaplarimizni ko'ramiz. Masalan, B-da shu payt uydan yotog'imizdan bolalar ham birin-ketin ko'zlarini uqalab har yoqqa qarab tushib kela boshladi. Bu yerda birin-ketin degan ravishimiz bor ekan. Bu yasalgan. In qo'shimchasi bilan yasalgan. Mana bu A javobni oldik biz. To'g'ri javob deb B ni olmadik, chunki mana ravish yasovchi
Koşulcu bor. Sıniyem olmayan mal, yarım keçeden son Salmon otanın uykusu butullay uçtu. Butullay diye anlamış bu. Onu lay koşulcasını yasaldı. S dedi yapımızda. D dedi yapımız, gerçi bu hal ularını oklaşge tırnakçı asas bulması ham, koynum yetasalli, oz ozunu aldaştıysız mı? Şularının biri edin. Bu yerde D cevapta tırnakçı degen yasama rauş var. Çağ koşulcası bilen yasalli. Onu bunu yapalımız. Demek, Ravşiya sözcü katlaşmayan gap, birinci A cevabı gapımızda gap. İkinci savol götürmen. İkinci savol. Berilgen gapdagi yopiq bo'g'inlarda nechtasi portlovchi sonor undosh bilan tugagan. Demek biz yopiq bo'g'inlarni qarab chiqamiz. Ulardan portlovchi sonor undosh bilan tugaganlarni qaraymiz. Portlovchi sonor undoshlarga m, n, ng undoshlar kiradi. Demek mana shu undoshlar bilan tugagan bo'lish kerak. Yopiq bo'g'in siz bilasiz, bu undosh bilan tugaydigan bo'g'in. Gapni o'qiyapman. O'z vatanini sevmoqlik har bir shaxsning de mana ng bilan tugadi. Mana shuni olamiz birinchisiga. Muqaddas burchidir. Ammo mana m bilan tugagan. İkincisi haqiqiy vatanparvar. Mana n bilan tugagan vatanparvar. Parvar diye bugün cemadım. Onu seviş bilen. Bilen. Bana ne portlukçu bilen tükügen. Kifoyalanıp kalmaydı. Belki vatan. Yani vatan degen söz gerekti bizde. Ravnaqı hamda. Hamda. Mana m bor. Buni ham olamiz. Obro'y uchun tinmay kurashadi. Tinmay kurashadi. Mana n bor. Demak, e'tibor beramiz. Biz hozir portlovchi sonor undoshda yozib qo'ydik. Mana n bilan yopiq bo'g'inlar sonini ko'rishimiz kerak ekan. Mana 1 2 3 4 5 6, 7. Demek ushbu gapimizda 7 tasi shunday bo'lgan ekan. S javobini olamiz. Keyingi savol o'qiyapman. Berilgan gapda yordamchi so'z turkumlariga xos so'zlar necha o'rinda qatnashgan? Siz bilasiz, yordamchi so'zlarga bog'lovchi ko'makchi yuklama kiradi. Demek ana shunday so'zlarimiz qatnashgan, necha o'rinda qatnashgan topishimiz kerak ekan. Gapni o'qiyapman. Diniy ilmdan ham, dunyoviy bilimdan ham yaxshi xabardor shoir inson erkini kuylagan g'azallari uchun hukmdorlar va o'z yurtidagi mutaassiblar zug'umidan qochib begona yurtlarga ketishdan boshqa chorasi qolmaydi. Endi qarang qaysilar bu yerda. Diniy ilmdan hamni olamiz. Dunyoviy bilimdan ham, yana ham bor ekan mana. Ham. Yaxshi xabardor bo'lgan shoir inson erkini kuylagan g'azallar uchun bor ekan. Ko'makchi hukmdorlar va bor ekan bog'lovchi. Va o'z yurtidagi mutasiblar zug'umidan qochib begona yurtlarga ketishdan boshqa boshqa so'zi bu sifat turkumiga mansub. Eslab qo'y, agar dan bilan birga kelsa biz buni
ko'makchiga olamiz mana. Bu ko'makchi dam bilan birga kelsa. Eslab qo'ying, o'zida oldingi so'z dam bilan kelsa ko'makchi bo'ladi. Demak, biz sanayapmiz yordam so'zlar 1 2 3 4 5 degan. Bu bizda A javob bo'ladi. Xo'p, 4-chi savolni o'qiyman. 4-chi savol. Ushbu gapdagi so'z yasovchi qo'shimchalar haqida berilgan hukmlardan nechtasi noto'g'ri? Demak, noto'g'ri bo'lganini olamiz biz. Gapni o'qiyapman. Odamlar g'urur, foydasiz manmansirash tufayli juda ko'p kulfatlarga yo'liqishgan. Shuning uchun islom tafakkurining buyuk natijasi bo'lgan tasavvufda inson kibrdan kechmay turib o'zligini anglamaydi, Allohni tanimaydi degan aqida bor. Endi biz siz bilan yasama so'zlari qarab chiqamiz. Foydasiz. Birinchisi mana. Man-man sırash. Man-man sırash. Sıra. Ne olamız? Yoluk kışkı. Yol yoluk. Yol yoluk. Özligini. Özlik. Anglamaydi. Anglamaydi. Oy plus la bo'ladi. Bilas, tovush almashib uchraydi. Endi qarang. Bu yerda turkumi bo'yicha ekan savollar. Biz qarab chiqamiz. Foyda. Sifat. Voy uzun. Foyda ot. Foydasiz sifat. Demak, foydasiz so'zida otdan sifat yasalgan. Man-man sıra fiili, man-man sıfat, sıfattan fiil yazalım. Eslab qo'y, man-man sözü sıfat turkumiga kiradi. Bunu biz olmoshga olmaymiz, yasama sıfat bu. Yo'luq sözü, yo'l ot, otdan fiil yazalım. O'zlik, o'z olmosh, olmoshdan ot yasalgan. Angla. Ong. Ot. Otdan fe'l yasalgan. Ko'rdingizmi? Mana mana shunaqa qilib chiqdik. Biz yasama so'zlar qaysi turkumdan. Endi biz noto'g'risini topishimiz kerak ekan. O'qiyapman. Otdan sifat yasashga xizmat qilgan. Otdan sifatga yasashga xizmat qilgan bu fikr to'g'ri mana qarang, foydasiz sifati otdan yasalgan. Bizga to'g'ri javob kerak emas, noto'g'risi kerak. Demak, bu fikr olmaymiz. Ikkinchi fikr, sifatdan fe'l yasashga xizmat qilgan. Mana sifatdan fe'l yasashga xizmat qilgan sira ya so'z yozuvchi qo'shimchasi. Buni ham olmaymiz, chunki bizga noto'g'ri fikr kerak. Uchinchi, olmoshdan fe'l yasashga xizmat qilgan. Bu yerda olmoshdan emas, sifatdan fe'l yasalgan. Shuning uchun mana shu fikr noto'g'ri bo'ladi. To'rtinchi, olmoshdan ot yasashga xizmat qilgan. Mana bu to'g'ri, olmoshdan ot yasashga xizmat qilyapti. Beshinchi, otdan fe'l yasashga xizmat qilgan. Mana otdan fe'l yasashga xizmat qilgan. Bu ham bu fikrlarni ham olmaymiz. Demak, ushbu testimizda bittagina noto'g'ri fikr bor ekan. Bu ham bo'lsa, olmoshdan fe'l yasashga xizmat qilgan degan fikr. Shu javobni olamiz. Demak, C javob bittasi noto'g'ri deymiz. 5-chi savol adabiyotdan ekan. Qutad G'ublik asari haqidagi to'g'ri ma'lumotlarni aniqlang. 1. Qofiyalarda asosan turkiy so'zlar qo'llangan. 2. Asarda to'q qofiyalar uchraydi. Asarda faqat to'q qofiyalar uchraydi. 3. Ba'zan shoir radifdan olgan qofiya keltirib o'tirmaydi. 4. Asarda misralarni o'zaro ohangdor so'zlar bilan yakunlashga qat'iy amal qilingan. To'g'ri javob A bo'ladi. 1. Qofiyalarda asosan turkiy so'zlar qo'llangan fikri va 3. Ba'zan shoir radifdan oldin qofiya keltirib o'tirmaydi degan fikrlar to'g'ri. 6-savol. Ushbu parchada necha o'rinda
noktali virgül işletilişi lazım. Yani bu parça judayam katta, lekin ben sizge şunaqa oson qilib tushuntirdim, bilasizmi? Siz agar uyushuq bo'laklar haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, uyushuq bo'laklar bu bir xil so'roqqa javob bo'ladigan, bir xil gap bo'lagi bo'lib keladigan so'zlarga, gap bo'laklariga biz uyushuq bo'laklar deymiz. Masalan, bog'imizda olma, anor, nok bor desiz, bu olma, anor, nok uyushuq bo'lak bo'ladi. Chunki bu yerda nima bor? Olma bor, nima bor? Nok bor, nima bor? Anor bor deymizda, mana shu egalar va bir xil so'roqqa javob bo'lgan so'zlar uyushib kelyapti. Siz bu haqda ma'lumotga egasiz. Endi uyushiq bo'laklarda umumlashtiruvchi so'z degan narsa bor. Uyushiq bo'laklarda umumlashtiruvchi so'z beriladi-da, keyin o'sha narsa ochib beriladi. Masalan, bog'imizda mevalardan deb turib ikki nuqta qo'yamiz-da, yozamiz. Olma, anor, nok bor desek, bu yerda olma, anor, nok uyushiq bo'lak mevalardan degan so'zimiz bu umumlashtiruvchi bo'lak bo'lyapti. Bu haqda ham ma'lumotga egasiz. Endi agar uyushiq bo'laklar guruh-guruh bo'lib kelishi ham mumkin. Bizda guruh-guruh bo'lib kelgan paytda eslab qoling, guruhlar orasiga nuqtali virgul qo'yiladi. Men sizga hozir gap emas, oddiysini beraman deb, keyin shu gapga o'tamiz. Masalan, qarang. Bugun qizlarda anori, bahori, salima. Mana qizlar guruhini tugatdim. Nuqtali virgul qo'yib tugatyapman. Salima. O'g'il bolalardan Erkin va Kamol kelmadi desek. Ushbu yerda e'tibor beramiz. Uch bo'laklar ikkita guruhga bo'linyapti. Qizlar guruhi hamda o'g'il bolalar guruhiga bo'linyapti. Guruh-guruh bo'lib kelsa, biz guruhlarning o'rtasiga nuqtali virgul qo'yamiz. Mana e'tibor bering, mana bu yerga nuqtali virgul qo'ydik. Tushundingizmi? Mana bu umumlashtiruvchi so'z, mana qizlardan umumlashtiruvchi so'z, o'g'il bolalardan umumlashtiruvchi so'z. Bilib oldingizmi? Endi qarang azizlarim. Hozirgi gapimiz juda ham uzun, lekin buni formulasi ham xuddi shunga tushadi. Hozir yozmaganim, men doskani to'ldirib, yana 2 marta o'chirishimga to'g'ri keladi. Gapni o'qiyapman, qarang. Ovga kirishadigan qushlardan qarchig'ay, miqqi, qirg'iy. Urishadigan qushlardan xo'roz, kaklik, bedana. Bu so'nggi ikkisi sayrish uchun ham boqiladi, cho'p qafasida, to'r qafasida saqlanadi. Sayriydiganlardan savva, bulbul, mayna va boshqalar bor edi. Ko'rdingizmi gapimiz qanday bo'lsin? Lekin bu gapimiz formulasi mana bunga o'xshagan. Bu yerda ham uyushiq bo'laklar guruh-guruh bo'lib kelyapti. Birinchi guruh, qarang. Ovga kirishadigan qushlardan ikki nuqta qo'yamiz. Demak, nimalar kiradi ovga kirishadigan qushlarga? Qarchig'ay, miqqi, qirg'iy. Mana ovga kirishadigan qushlar guruhi tugadi. Mana shu yerda bitta nuqtali virgul qo'yamiz. Ikkinchi guruh boshlanyapti. Urishadigan qushlardan. Endi urishadiganlar ketyapti. Ikki nuqta qo'yamiz. Xo'roz, kaklik, bedana. Endi shu yerda qas ichida kiritma kerak, bu bizga kerak emas. Undan keyin yana nuqtali virgul qo'yamiz. Chunki urushadigan qushlar guruhi mana shu yerda tugayapti. Xo'roz, kaklik, bedanadan keyin. Uchinchi guruh boshlanyapti. Sayraydiganlardan ikki nuqta qo'yamiz. Savva, bulbul, mayna va boshqalar bor. Demak, ushbu gapimizda uchta uyushiq bo'laklar guruhi mavjud. Birinchi guruh
ovga kirishadigan qushlar guruhi, ikkinchi guruh urushadigan qushlar guruhi, uchinchi guruh sayraydigan qushlar guruhi. Endi biz bu yerda ikkita nuqtali belgi qo'yamiz. Birinchi guruhdan keyin va ikkinchi guruhdan keyin. Demak, to'g'ri javob B, ikkita degan javob bo'ladi. Menimcha tushundingiz deb o'ylayman. Davom etaman. 7-chi savol. Qaysi gapda barcha yasama so'zlarning asosi bir xil so'z turkumiga kirmaydi? Demak, biz shunday gapni olishimiz kerak ekanki, yasama so'zlarning asosi bir xil guruhga kirmasligi kerak. Bu bizda A javobdagi gap degan, mehmon degan sergap bo'lmaydi, dedi u ayollarcha kulib. Demak, bu gapimizda sergap yasama so'z bor ekan. Ayollarcha yasama so'z bor ekan. Bular ser so'z yasovchi, gap asos mana. Ayyor asos, larcha so'z yasovchi. E'tibor beramiz. Bu yerda gap ot, demak otdan sifat yasaldi. Ayyorlarcha ravish ayyor sifatni yasaldi. Demak, ushbu gapimizda yasama so'zlarni yasalish asoslari har xil turkumga kiryapti. Bunisi otga, bunisi sifatga mansub. Shuning uchun shu javobni oldik. 8-chi savol. Shulalar qo'ynida she'riy to'plami muallifi kim? A javob Martemar. 9-chi savol. Ushbu qo'shma gap turini toping va so'zga yangi ma'no beruvchi nechta ko'makchi morfema qatnashgan? Demak, biz gapni turini topamiz. Birinchi, ikkinchi so'zga yangi ma'no beruvchi qo'shimchalar ko'ramiz. Ko'makchi morfema bu qo'shimcha degani, so'zga yangi ma'no beruvchi ko'makchi morfemalarga so'z yasovchi morfemalar kiradi. Demak, nechta so'z yasovchi borligini topamiz. Ikkita narsaga qaraymiz. Gapni o'qiyapman. Go'zallik shundan iboratki, u insonda sevgi, shodlik, erkinlik va shunga o'xshash tuyg'ularni uyg'ota olishi shart. Endi hali siz men bilan sintaksis o'rgansangiz, shunaqayam oson usulda o'rgataman. Bu bizda ergashgan qo'shma gap ekan. Qayerdan bildik? Ki qo'shimchasidan bildik. Ki qatnashgan gap har doim ergashgan qo'shma gap hisoblanadi va ki yuklamasi bu bosh gap tarkibida keladi. Demak, bosh gapni o'zim yozyapman. Go'zallik shundan iboratki. Mana bosh gapni yozdik, keyga qaradik. Key qatnashgan gap bizda bosh gap hisoblanadi. Bunaqa gaplarda gapni turini aniqlash juda ham oson. Bunday ergashgan qo'shma gaplarda birinchi bosh gapni topasiz. Mana birinchi ishimiz bosh gap topmoq. Qayerdan topdik? Key yuklamasidan topdik. Chunki key yuklamasi qatnashgan gap har doim bosh gap hisoblanadi. Endi ikkinchi vazifamiz ko'rsatish olmoshini topamiz. Ko'rsatish olmoshi shundan so'zini o'ziga qaramaymiz. Shundan iboratki birgalikda olamiz. Va bu yerda kesim vazifasini bajaryapti. Demak, ushbu gapimiz ergash gapni kesim ergash gap turiga mansub. Endi so'zga yangi ma'no beruvchi ko'makchi morfema, ya'ni so'z yasovchilar sonini qarab chiqamiz. Boshladik. Go'zallik degan so'z bor ekan bizda. Mana lik so'z yasovchi. Sevgi bor ekan. Gi so'z yasovchi fe'ldan o'qiyapti. Shodlik. Lik ot yasovchi sifatdan o'qiyapti. Erkinlik. Erkinlik so'zida ikkita so'z yasovchi bor. E'tibor beramiz. In sifat yasovchi, lik ot yasovchi. Tuyg'u.
Tuyğu sözü de ruh koşukçası otes yaptı. Demek, bana biz sözge yeni mana has bir uçı mafi bana kurmalarız. Yani söz eskiçilerden bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek, doğru cevap, S cevap, uş bu gel, kesim irgeş geplik, hoşma gel, altıda kumakçı marfime bağırdı. Yani ona biz bana altıda söz yazıcı çıktı bizden. Ha, 12 saval götüman. Uş bu sözlerden neştası hata yazılgın. Ben sizge hata doğru kılı veremem. Mülakat, mülakat yazıldı. Bu hata. Doğrusu mülakat buladı. Ana doğrusu. Hatta degen söz doğru yazıldı. Hatta şimdi yazıldı. Cehalet doğru yazıldı. Tamoşa. Tamoşa sözü hata yazılgan. İslam koyu cüde kop tuşa her yeri bu. Siz o ziz için yatlamayın. Tam aşağı da bir yatlama değil mi? Tam aşağı. Tamoşa yazılgan. Bu hatası. Tatbık. Tatbik hata yazılırken doğrusu ikide de bulan. Tatbik bulan. Ben bu adı doğru yazılırken. Afsuzlanmak. Hata yazılırken. Çünkü afsuslanmak bular mana. Zemas mana sebep. Takdir. Takdir hata yazılgan. Takdir bular. Mana siz doğru hatasını bilib oldingiz. Doskada turibdi, mantiq tashqarida turibman sizga ko'rinishi uchun. Endi bizdan xato yozilgan so'zlar soni sana deb so'rayapti. Mana xato yozilganlar 1 2, 3, 4, 5. Demek 5 tasi hata yazılgın. Bu D cevabını alalımız. Devam edemem. Kingi savol. 11. savol. Quyidagi sözlerinin neştası har xil söz turkumi doirasida şekildosh bo'la oladi. Endi har xil söz turkumi doirasida şekildosh bo'la oladigan sözler ko'rib chiqamiz. Bu qo'zi degan söz. Qo'zi. Qo'zi. Qo'y qo'zi bor-ku bizda. Ana o'shanda ot bo'ladi. Qo'zmoq degan fe'limiz bor. Qo'zmoq fe'l. Demek, ikkita turkumda amonimlik hosil qilyapti. Qo'zini olamiz. İkkita turkumda, har xil turkumda. Oyoqni olmaymiz, belni olmaymiz, taxtni. Taxt so'zi bor ekan. Taxt. Taxt. Ot, podshoning taxti bor, o'tiradigan chiroyli stol. Taxt, sifat, tayyor. Hamma narsa taxt, tayyor deymiz. Demak, buni ham olamiz. Yengil. Yengil sifat. Yengilmoq. Fe'l. Ko'ryapsizmi har xil turkumligini olib ketyapmiz biz. Demak, yengilni ham olamiz. So'qmoq. Ot bilas. Fe'l. Gap so'qdi deymiz-ku.
Bunlar olamaz bana. Hazır mısın? Siz git tuttasını yazdım. Kurvalıyım dostlarım için yapma. Yana üçte bor bize bu. Bakalım. Bu sözler. Bor sözü. Bor. Martta degan ma'noda ishlatilsa ot bo'ladi. Ket degan ma'noda ishlatilsa fe'l bo'ladi. Mavjud degan ma'noda ishlatilsa modal so'z bo'ladi. Uyda hamma bor desiz modal so'z. Bu yerdan bor desiz och degan so'z ekan yana. Och ovozing olov uchmoq deb ketayman sizga osonroq. Uchmoq bu fe'l. Xo'p, och ot bor bizda, keyin sifati bor. Biror narsa, masalan, shirinlikka och desiz, sifat bo'ladi. Sifat. Demek bana bu yam haklı tukumda bulayım. Burun degen sözümüz var eken. Burun insan azası bulsa ot buladı. Burun avval bulsa ravuş buladı. Mesela bir yıl burun desiz ol. Demek bizde haklı tukumda arası amonimlik hasıl kuluvçiler bu 8 ta A javobini olamiz. Qayta ko'rasiz agar yozishga ulgurmagan bo'lsangiz, qaytib ko'rishingizni tavsiya qilaman. 12-chi savol Jaloliddin Rumiy qalamiga mansub asarlar nomi to'g'ri ko'rsatilgan javobni toping. C javob Devoni Kabir Masnaviy. 13-chi savol. Abay dostonlari to'g'ri ko'rsatilgan javobni aniqlang. Abay dostonlari 1-chi Azm rivoyati, 4-chi Mas'ud, 5-chi Iskandar D javobni olamiz. 14-chi savol. Turkiy tillar oilasining qipchoq guruhiga mansub bo'lgan tilni aniqlang. D javob Qoraqalpoq. 15. Qit'a haqidagi to'g'ri ma'lumotlarni aniqlang. To'g'rilarini o'qiyapman sizga. İkincisi doğru, onda matlab olmaydı degani. Üçüncisi doğru, mavzu doirasi chegaralanmagan degan fikir. Va to'rtinchi fikir doğru, Navoiy qit'alarining ba'zilarida taxallus ishlatilgan. 5-chi fikr to'g'ri, she'riy shakl sifatida qasida va g'azaldan oldin paydo bo'lgan deb qaraladi. Demak, to'g'ri javob C javobini olasiz. 16-chi savol. Quyida keltirilgan she'riy misralardagi fonetik o'zgarish asosida yozilgan olmoshlar sonini aniqlang. Demak, olmoshlarni o'zi qarab chiqamiz. Seni xudo bergan menga, mening xalqimga. Bandalar yo'qota olmas. Tortib ololmas. Seni xato baholagan kulgi har kimga, senga ola qaratdi kim, ko'r bo'lmay qolmas. Bu yerda uchtagina olmoshimiz fonetik asosda yozilgan ekan. Seni olmoshi, sen plus ning bo'lgan tovush tushgan. Sen plus ning bo'lgan tovush tushgan. Mening olmoshi. Men bilusning bo'lgan tovush tushgan. Yana seni degan olmosh qatnashyapti. Sen bilusning tovush tushgan. Demak, ushbu she'riy parchada fonetik o'zgarish asosida yozilgan olmoshlar soni 3 ta. Seni, mening, seni. 17-chi savol. Qo'shma gap berilmagan. Javobni aniqlang. Xo'p, qo'shma gap berilmagan javob D javob degan. Qarabsizki, tez orada muammo hal bo'ldi. Bu yerda qarabsizki so'zi kiritma vazifasida kelgan. 18-chi savol. Ushbu bayt xalq dostonlaridagi qaysi qahramon tilidan aytilgan?
Davlat qo'nsa bir chibinning boshiga, Simur qushlar salom berar qoshiga. Bu fikr Boysari tomonidan aytilgan. C javobni olasiz. 19-chi savol. Tarkibidagi yasama fe'l 5 ta ma'noli qismga bo'linadigan gapni aniqlang. Demek biz yasama fe'li 5 ta ma'noli qism, ya'ni asos va 4 ta qo'shimchaga ajraladigan fe'lni topishimiz kerak ekan. Bu A javobda maktabimiz muzeyi yangi eksponatlar bilan boyitildi. Boyitildi degan so'zga qaraymiz. Boy i t il d. Boy asos, i fe'l yasovchi, so'z yasovchi, t orttirma nisbat qo'shimchasi, lug'aviy shakl yasovchi, il bu majhul nisbat lug'aviy shakl yasovchi, d bu zamon, o'tgan zamon shakli. Bu sifat shakli so'z. Demak, sonimiz 1 2 3 4 5. 5 ta mafimaga ajralyapti. Shuning uchun shu javobni oldik. Ikkinchi savol, 20-chi savol. Quyida berilgan gap tarkibida necha o'rinda so'z yasovchi qo'shimchalar ishtirok etgan? Gapni o'qiyapman. Sipohning tarqoqligi saltanatning kuchsizlanishiga olib keladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz faqat doskani to'g'rilab qo'yganmiz, doski ko'rinishi uchun. Xo'p, bu yerda qaysi so'zlarni qaraymiz? Tarqoqlik degan so'z kerak ekan bizga. Tarqoqlik. E'tibor beramiz. Tarqa asos, fe'ldan q bilan sifat yasalgan, lik bilan keyin ot yasalgan. Kuchsizlanish degan so'z bor ekan bizda. Kuchsizlan. Kuchsizlan. Asos. Mana ikkita so'z yasovchi. Demak, so'z yasovchilar soni 4 degan biz A javobini olamiz. 4 degan javobni olamiz. Keyingi savol. 21-chi savol. Qaysi asar ichida muhabbat birla sevgil matlali g'azal keltirilgan? D javob. Qarolar falsafasi Anvar Otinni olasi. 22-chi savol. Savol juda ham ajoyib, uzun savol, lekin ko'rasiz, oson tushuntirib beraman buni ham. Ushbu gap haqidagi to'g'ri hukmlarni belgilang. Gapni o'qiyapman. Yagona va muqaddassan, mustaqil vatanim. Sevgi va sadoqatim senga baxshida O'zbekiston. Xo'p, buni yozib beraman. Yagona va muqaddassan. Muqaddassan. Mustaqil vatanim. Bizda meni ko'payib ketdi shekilli ovoz eshitilyapti. Mustaqil vatanim. Vatanim. Sevgi va sadoqatim. Sevgi va sadoqatim senga baxshida O'zbekistonim. Xo'p, endi qarang. Mana shu gap haqidagi fikrlar ko'rishimiz kerak ekan. Birinchi fikr to'g'ridan topishimiz kerak. Birinchi fikr. Gapda ikki xil uyushiq bo'lak mavjud. Bu haqiqatdan ham to'g'ri. Gapda kesimlar uyushib kelyapti mana yagona va muqaddassan. Kesimligini mana sandan bilmoqchi. Kesimlik shaklida. Sevgi va sadoqatim senga baxshida. Sevgi sadoqatim ega vazifasini bajargan baxshida kesim bo'ladi.
Demek karay bu yerde iki kıl gap bulangı bizde hani uçuktur. Yani bunu hem kesim ekendim olmayayım. Bu kesim belki üşük bulamaz bu. İki kıl gap bulangı üşük geliyordu. Yani kesimler üşken. Hem de egeler üşken. Demek birinci fikrini doğru deyimiz. İkinci fikrini okuyayım ben. Gaptaki sıfatlar iki kıl gap bulangı vasfasını bacarken. Gaptaki sıfatlar yagona, mukaddes, müstakil eken. Hakikaten iki kıl gen bulik vazifesini bacarken yagona mukaddesin kesim vazifesini bacar yaptı. Mustakil vatanım, kandiy vatanım, otge boğlanım anıklıcı bu geliyat. Demek anıklıcı ve kesim bu geliyat. Sıfatlar şunun için ikinci fikrimi ham olamaz. Üçüncü fikir gapta tub ve yasama sözler bilen ifadelengen üşük undarmalar mavcud. Bir de hakikaten undarma var, müstakil vatanım hem de Özbekistan'ın. Lekin bunlar üşük undarma emas. Çünkü bu yerde ikide gap var. Yagona ve mukaddesi müstakil vatanım birinci gap. Sevgi ve sadakatim senge bakşidi Özbekistan'ın ikinci gap. Her bir gapının özünün undarması bol yaptı. Bunlar üşük undarma emas. Demek doğru cevap birinci, ikinci fikirler doğru. A cevabını alamız. Hop, ikinci savol. Bu yan cüden uzun. Umma agende 2016 yılı testler hakikaten cüden uzun savollar. Okuyakman. Uyga kirishi bilan gapirayotganlar birdan to'xtab qolishdi. Ushbu gapda qatnashgan fe'lning vazifa shakllari haqidagi qaysi hukmlar to'g'ri emas? Xatolarni olamiz, gapni olam yozamanmi? Chunki siz tushunmaysiz hozir. Uyga kirishi bilan kirishi bilan gapirayotganlar birdan to'xtab qolishdi. Endi bu yerda fe'l vazifa shakllari bizda 3ta vazifa shakli bor ekan. Kirishi harakatnoma, gapirayotganlar sifatdosh, to'xtab qolishdi. Bu sof fe'l shakli. 3ta fe'lni vazifa shakli bor. Endi hozir bizda tobe hokim bo'lak qilib chiqamiz buni bilmoqlar. Faqat shu qatnashgan olamiz. Fe'l vazifa shaklidan qatnashganlar o'zini olamiz. Siz bilasiz tobe bog'lanish deganda ega va kesim ham kiradi deb aytganmiz. Demak, birinchi ega va kesim topib olaylik, to'xtab qolishdi. Kim to'xtab qolishdi? Gapirayotganlar ega. Demak, birinchi tobe bog'lanish bizda gapirayotganlar to'xtab qolishdi. Ega kesimmi, tobe bog'lanishi? İkinci tabi bağlanış, biz fakat fiil bilen bağlılıklarını olamız. İslam'ın fakat fiil bilen. Şimdi ikincisi, kirişi bilen toxtab qolishdini olamız. Bilen toxtab qolishdi. İkinci tabi bağlanış bu. Uyga kirishi bilan bilan chaqmas mayli. 4-chi tobe bog'lanish birdan to'xtab qolishdi. Mana hamma fe'lni vazifa shakli qatnashdi, tobe bog'lanishdi. Endi fikrlar qarang. Mana bular hammasi bizda bitta chizib qo'yganim hokim so'zlar. Birinchi kelayotganlar fe'llar. Endi qarang, savolni o'qiyapman, to'g'ri emas deganimizga. K
Keyin sintetik tahlil qilib qo'yilik. Qachon to'xtab qolishdi? Kirishi bilan. Payt hol. Kim to'xtab qoldi? Gapirayotganlar. Endi qarang, bu yerda fe'lni boshqa shakllari. Hol ega kesim bo'lib kelyapti. Demak, birinchi fikrda so'ray aytilyapti. Hol ega kesim vazifasini bajargan deyapti. Hakikaten hal ilgi kesin vasifasını bacargan. Lekin bizge doğru emas fikirler gerek. Şunun için bu fikir doğru bo'lganicha olmaymiz. İkinci fikir. İkide söz birikmasının ham tabi, ham hokim kısımları fe'lning vazife şartları buna ifade edilir. Endi qaraymiz, o'zi to'rtta tabi bog'lanish bor. İkide emas, bitta da nima degan edi? İkide söz birikmasının, hop, endi söz birikmasının soruyordu. Bizde bana bu söz birikmasının kirmiydi. Çünkü ilk kesim münasebatı. Bana burada söz birikmasının kirardı. İkide emas, bitta söz birikmasının ham tabi kısmı, ham hokim kısmı fe'l bilan ifodalangan. Ama bir de hokim tabi fe'l bilan bor, lekin bu söz birikmasi emas. Demek ikinci fikrini olamiz, doğru emas bo'lgani uchun. Üçüncü fikir, fe'lning vazifa shakli bilan ifodalangan bitta gap bo'ladi. Ham hokim, ham tabiiy qism vazifasini bajargan. Endi bu yerda bu fikir to'g'ri ekan. Mana qarang, kirishi degan so'zga qarang. Kirishi bilan to'xtab qolishdi-da. Kirishi bilan tabiiy bo'lyapti to'xtab qolishligiga nisbatan. Uyga kirishi bilan birikmamiz esa uyga so'zga nisbatan kirishi bilan so'zi hokim bo'lak bo'lib kelyapti. Demak, bu to'g'ri. Uchinchi fikr ham to'g'ri ekan. Xo'p, to'g'ri bo'lsa olmaymiz bilasiz. To'rtinchi fe'lning vazifa shakli bilan ifodalangan ikkita gap bo'lagi faqat tabiiy qism vazifasini bajargan. İkide gap bo'lagi faqat tabiiy qism bo'lib kelgan deb aytilyapti. Bu yerda bu noto'g'ri, chunki mana bitta gap bo'lagi gapirayotganlar so'zigina tabiiy qism bo'lib kelyapti. To'xtab qolishdi 100% hokim qism, mana kesim bu, gapni kesim doim hokim bo'ladi. Kirishi bilan degan so'zimiz kesimga nisbatan tabiiy mana uyga, qayerga, holga nisbatan hokim bo'lgan. Demek bu fikir ham noto'g'ri. Demek noto'g'ri fikrlar 2, 4 A javobini olamiz. 24-chi savol. Kecha va kunduz romanidan keltirilgan quyidagi parcha qaysi qahramonning harakatlariga nisbatan berilgan? Ertadan kechgacha kundoshlari bilan o'pishadi, gapiradi, ashula qiladi, kuladi, kuldiradi, tegishadi, hazir qiladi, qitiqlaydi, qochadi, quvlaydi, qullashadi. Bu A javob Sulton Xonga tegishli. 25-chi savol. Ushbu she'riy parchada holning necha ma'no turi ishtirok etgan? Necha ma'no turishtirib ketdi. Endi gapni o'qiyapman, she'rni. Mulki borliq ichra bir mahal, ko'rksizgina olam yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqal, olam aro, olam yaral, odam yaralgan. Endi ushbu she'riy parchada hollarni qaraymiz, qarang. Borliq ichra. Borliq ichra. Qayerda o'rin xon? Bir mahal. Qachon? Payt xon. Sayqal bermoq uchun. Sayqal bermoq uchun. Nima maqsadda? Maqsad xon. Olam aro. Qayerda? O'rin xon. Qarang, she'rni yana o'qiyapman.
siz doskadagilarga qarab turing. Mulki borliq ichidan bir mahal, ko'rksizgina olam yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqal, olam aro odam yaralgan. Mana hollar yozib chiqdik. Borliq ichra qayerda, bir mahal qachon, sayqal bermoq uchun nima maqsadda, olam aro qayerda, to'rtta hol bor ekan. Lekin bizdan holni, ma'no turini so'rayapti. Nechta ma'no turi ishtirok etgan deyapti. Qaraymiz, o'rin holi, payt holi, maqsad holi, o'rin holi. Uch xil hol qatnashgan deymiz, o'rin, payt, maqsad. Chunki o'rin holi ikki marta qatnashgan, uni bitta turga olamiz. Demak, to'g'ri javob B javob 3da. 26-chi savol. Haqiqat qalbda, qalb esa Allohning mulkidir. Butun olam bilan ruhiy uyg'unlashish oliy saodat. Saodat ma'rifat nurlari bilan ong va ruhni tiniqlashtirishdir deya ko'ngli qattiq xaloyiqdan qochgan alloma kim? D javob Ahmad Yassaviy. 27-chi savol. Yonida sira pul armasdi. Bolalarni hamisha mehmon qilib yurardi. Uning vujudida ham mehr, ham vahshiylik yashiringan edi. Ushbu ta'rif Tohir Malikning Alvido bolalik qissasidagi qaysi qahramonga tegishli? A javob Qamariddin. 28. Navoiyning Kelmad radifli g'azali qaysi devonlarga kiritilgan? D javob ilk devon Navodirun Nihoya Badoyi ul Basat. 29-chi savol ona tilidan ekan, o'qiyman. Ushbu gapda ishtirok etgan ot so'z turkumiga mansub so'zlar necha o'rinda faqat tobi bo'lak vazifasini bajargan? Endi bu mavzu juda ham qiziq. Agar mana shu faqat tobi, faqat hokim, ham tobi, ham hokim degan narsalar bilmoqchi bo'lsangiz azizlar, bugun biz sizga bitta darsni havola qildik kanalimizda. Sintaksisdan so'z birikmasi zanjiri degan mavzuni men tashladim. Biz o'zimizni maxsus kursdagilar uchun pulli kurslarimizda guruhlarda o'tilgan mavzuni sizlarga ham ilindik, ko'ringlar. Mana shu joyda men juda ham chiroyli qilib ham tobi ham hokim bo'lish nima ekanligini tushuntirib ketganman. Endi hozir bizda mana shu gapni ichida ot so'z turkumiga mansub so'zlarda faqat tobi bo'lganlarini qarab chiqishimiz kerak. Gapni o'qiyapman. Vatan ravnaq uchun kuchini baxsh etadigan farzandlarni voyaga yetkazgan yurt buyukdir. Yozib beraman chunki bu menga juda qiyinchilik tug'dirdi. Vatan ravnaqi uchun kuchini baxsh etadigan farzandlarni voyaga yetkazgan yurt buyukdir. Endi bizga otlar kerak. Faqat ot qatnashganlarini sizga beraman. Eslab qo'y, mana ot bizda vatan, mana ravnaq, kuch, farzandlar. Mana shular qatnashgan so'z birikmalari ham yurtdan bor ekan. Endi yurt kerak emas bizga, chunki bu egi kesim munosabati. Xo'p, mayli, bu ham kerak. Chunki bizda hozir gap bo'ligi haqida gap ketyapti. Demak, yurtni ham olamiz. Xo'p, endi bittalab qarab chiqamiz. Demak, birinchi bog'lanish yurt buyukdir. Egi kesim munosabati ham bizda tobiy bog'lanish bo'ladi. Ikkinchisi voyaga yetkazgan yurt.
yetkazgan yurt. Üçüncü tabi bog'lanishimiz farzandlarni voyaga yetkazadigan. Bağış etadigan farzandlarni. Beşincisi, kuchini bağış etadigan. Oltinchisi ravnaqi uchun baxsh etadigan. Xo'p, sizga ko'rinyaptimi? Aha, ko'rinyapti. Yettinchisi vatan ravnaqi. Vatanning ravnaqi bo'ladi, bilasiz. Mana sizga tabiiy bog'lanishda yozib chiqdim, chunki hammasida ot bor-da bizda, mana ot bo'lgani uchun. Endi qarab chiqamiz. Yurt so'ziga qaraymiz, mana yurt so'zi. Buyuk kesimga nisbatan tabiiy bu. Voyaga yetkazgan yurt, aniqlovchiga nisbatan hokim. Qarang-da mana. O'zbek tilida juda ham oson birinchi kelgan tobe, ikkinchi kelgan hokim bo'ladi. Yurt buyukdirda yurt tobe, buyukdir kesim hokim. Voyaga yetkazganda voyaga yetkazgan tobe, yurt hokim. Tushundingizmi, shunaqa tushunasiz. Farzandlarni voyaga yetkazganda farzandlarni tobe, voyaga yetkazgan hokim. Mana shunaqa qilib tushunasiz. Birinchi kelgan tobe, ikkinchisi hokim bo'ladi. Endi biz hozir qarab chiqamizda mana yurtni ko'rdingiz, bir so'zga nisbatan tobe, bir so'zga nisbatan hokim bo'lib berdi. Endi farzandlarni degan so'zga qaraymiz. Farzandlarni so'zimiz ham xuddi shunaqa ekan. Mana voyaga yetkazadigan degan so'zga nisbatan tobe, baxsh etadigan farzandlarni baxsh etadiganga nisbatan hokim ekan. Keyingi so'zimiz kuchini degan so'zga qaraymiz mana. Kuchini so'zimiz faqat tobe ekan. Faqat tobe. Bizga faqat tobe kerakmi? Shuning uchun chizib qo'ydim mana. Kuchini degan so'zimiz baxsh etadiganga nisbatan tobe. Endi ravnaqqa qaraymiz. Ravnaq ham otku bizda mana tegi chizib qo'yganmiz. Ravnaq so'zi baxsh etadiganga nisbatan tobe. Vatanga nisbatan hokim. Demak, buni ham olamiz. Vatan so'ziga qaraymiz. Vatan so'zi faqat tobe. Demak, bizda savolda so'ragan ushbu gapda kesim yo'q hozir. Ushbu gapda ishtirok etgan ot so'z turkumiga mansub so'zlar necha o'rinda faqat tobe bo'lak vazifasini bajargan? Faqat tobe bo'ladigan ot turkumiga mansub so'z ikkita ekan. Kuchini va vatan so'zlari. Qolgan so'zlarimiz bir so'zga nisbatan tobe, bir bo'lakka nisbatan tobe, bir bo'lakka nisbatan hokim bo'lib ketgan. Tushundingizmi? Demak, ikkita degan javobni olamiz. Bu bizda B javobda bo'ladi. Ana, buni qayta ko'rib tushunmagan bo'lsangiz, tushunib olasiz. Lekin menimcha juda ham yaxshi tushuntirib berdim. Gapimiz uzun bo'lsa ham. Xo'p, keyingi savol 30-chi savol. Ushbu gapda kesim nechta so'zni bevosita o'ziga tobelantirgan? Endi eslab qoling, kesim o'ziga bevosita tobelantirgan deganda biz kesimdan so'roq berish mumkin bo'lgan so'zlarni tushunamiz. Kesimdan so'roq berish mumkin bo'lgan so'z nechta bo'lsa, shuncha so'z kesimga bevosita tobelangan hisoblanadi. Gapni o'qiyapman.
jamiki ezgu fazilatlar inson qalbiga avvalo ona allasi bilan, ona tilining betakror jozibasi bilan singadi. Bu yerda singadi so'zi kesim. Endi kesimdan so'roq berishimiz mumkin bo'lgan so'zlar. Nimalar singadi? Fazilatlar singadi. Fazilatlar ega kesimga bevosita bog'lanyapti. Keyingi so'zimiz qalbiga singadi. Nimasiga singadi? Qalbiga. To'ldiruvchi kesimga bevosita bog'lanyapti. Nimasi bilan singadi? Allasi bilan vositali to'ldiruvchi kesimga tobelanyapti. Jozibasi bilan singadi. Demak, bu yerda fazilatlar qalbiga allasi bilan jozibasi bilan so'zlari kesimga bevosita tobelangan. Bular B javob 4 ta degan javobni olamiz. 31-chi savol. Ushbu she'rdagi raqamlashgan so'zlardan ot to'qimiga mansub so'zlarni aniqlang. Munisa to'qma 27 yosh, vah 27 uzra 7 yosh. Yosh kabi mashg'ullik qilmoq nedir? Har qachon kim suhbatingga 7 yosh. Demak, bu yerda yosh so'zi 3 marta qo'llangan. Yosh. Birinchi yosh. İkinci yaş, üçüncü sözler. Birinci yaş sözü kuz yaş manasını bildiriyor. Kuz yaş bu ot türkümüne mansup. İkinci sözümüz yaş bu lit Rusçası geldiği masalaya. Ki Rusça yaz benim şunu lit. Bu yani ot turkumiga mansub. Ya'ni nima deyapti? Bu yerda ikkinchisida qarang. Vah, 27 uzra 7 yosh. Birinchi misra qarang. Muniso to'qma 27 yosh. Ya'ni Munis 27 yosh ko'z yoshini 27tasini to'qmasdan vah 27 uzra 7 yosh. Yoshim 27 ga kirdi deyapti. Yosh ya'ni let ma'nosida ot. Oxirgi misrada har qachon kim suhbatiga 7 yosh. Yosh bu molodoy. Ya'ni sifat. Ana. Demak, ikkitasi ot ekan bizda 1 va 2 A javobni olamiz. 32-chi savol. Quyida berilgan gapdagi so'z yasovchi qo'shimchalar sonini aniqlang. So'z yasovchilar sonini aniqlaymiz ekan. Gapni o'qiyapman. Tinchlik, barqarorlik, insonparvarlik bugungi yutuqlarimizning asosi bo'lmoqda. Tinchlik so'zini qaraymiz. Tinchlik so'zida mana ikkita so'z yasovchi bor. Sifat yasovchi va ot yasovchi. Barqarorlik. Barqarorlik so'zida ot qo'shimcha sifat yasovchi bor ekan, ot yasovchi bor ekan. Insonparvarlik. Parvar qo'shimcha so'z yasovchi bo'lganidan ko'pchilik shuni nima deb qo'shma so'z deb o'ylar ekan. Bu qo'shma so'z emas, parvar ham qo'shimcha. Lik ham qo'shimcha. Bugungi gi sifat yasovchi qo'shimcha. Yutuqlarimizning yutuq uq fe'lidan ot yasaga. Demak, saraymiz so'z yasovchilar. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. 8 ta so'z yasovchi bor. Bu bizda B javobda bo'ladi. 33-chi savol. Qaysi javobda madal so'z qatnashgan gap keltirilgan? C javobni olamiz. Xayriyat barchasi yaxshilik bilan tugadi. Xayriyat so'zini olamiz. 34. Lab undoshlarining nechtasi jarangli portlovchi undosh sanaladi? Ikkitasi, ya'ni B, M, portlovchi jarangli undosh. 35. Ushbu gapdagi nechta so'z birikmasida faqat hokim so'z ot bilan ifodalangan?
Hop, gap noqayapman. Ota onasining tirikligida ozgina shirin so'zini tekinga aytmagan farzand ular vafotidan keyin ming-ming pul sarflaydi va o'sha so'zlarni qabrtoshga yozdirib qo'yadi. Zerikib qolmadingizmi azizlarim? Zerikmadlaringmi? Zerikishga o'rin yo'q. Gaplar ko'ryapsiz, juda ham uzun. Menimcha zerikib qolganlar ham bor oralaringizda. Lekin e'tibor bering, yaxshi tahlil qilyapmiz. Demak, so'z birikmasida faqat hokim so'z ot bilan ifodalanganlar qarab chiqyapmiz ekan. Birinchisi bizada, bu gapni yozmayman, qarang, chunki men buni nimaga tashladim sizlarga. Dangasalik kuni qarab chiqinglar. Juda ham uzun gapimiz, doskam to'lib ketardi, kelinglar olaman. Birinchisi bizada ozgina so'z. İkincisi şirin söz. Mana faqat ot bo'lib kelyapti hokim so'zi, mana bu ozgina ravish, shirin sifat. Üçüncüsü aytmagan farzand. Endi men to'liq yozib qo'yay bu ibora ekan. Tekinga aytmagan farzand deb qo'yaman. Tekinga aytmagan farzand. E'tibor berasiz, mana farzand. Hokim so'zlarimiz ot bo'lyapti, faqat beosifat bosh qaraysiz. To'rtinchisi ularning vafotidan keyin. Ularning ning belgisiz bu yerda. Ularning vafoti. Mana vafot ot, mana bu olmosh. Hokim so'z faqat ot bo'lyapti. Ming-ming pul sarflaydi. Ming-ming pul, qancha pul? Mana hokim so'z pul ot, mana tobi so'z son bo'lyapti. O'sha so'zlarni oltinchisi. O'sha so'zlarni. So'zlar, so'z ot bilasiz mana. Hokim so'z ot, tobi so'z olmosh bo'ladi. Demak, faqat hokim so'zi ot bilan ifodalangan so'z birikmalari soni 6 ta, mana sizga doskaga yozib qo'ydim. 6 ta chiqdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek 6'da bu bizde D cevap buladı. 36. savunu vermem. Bayt'ta kullanan badi sanatlarını anıqlayın. Bayt nukiman. Çamanda hizmet üçün bir ayakta tik durup şamşat tutar yolinde nargistan şamşat lola. Şimdi bu yerde tercüme kıladigan bo'lsak. Hozirgi kunimizga shamshod degan daraxt bilas bu juda ham ko'p o'sadigan daraxt hisoblanadi. Mana shu shamshod chamanda xizmat qilish uchun tik oyoqda turib yo'lingda nargisdan nimada shamshod tik turib xizmat qilar ekan, chamanda xizmat qilish uchun tik oyoqda turadi ekan. Lola esa qo'lida nargisdan shamdon tutib turadi, deyapti. Qarang, demak bu yerda yorga chamanda xizmat qilish uchun shamshod tik oyoqda turib xizmat qilyapti ekan, lola nargis gulini shamdon qilib qo'lida tutib xizmat qilyapti ekan. Endi bu yerda jonlantirish tashxis san'ati bor, chunki shamshod daraxti lola guli ular xizmat qilmaydi, yorga jonlantirish bo'lyapti, ya'ni insonga xos bo'lgan xususiyatlar jons narsaligiga ko'chirilyapti, tashxis san'atiga olamiz. Keyin tanosib san'ati bor ekan bu yerda. Tanosib san'ati bir-biriga mos keluvchi tushunchalarni she'rda qo'llash. Bu yerda chaman, shamshod, nargis,
lola so'zlari e'tibor bergan bo'lsangiz, hammasi gulzorda chamanda o'sadigan narsalar o'zaro moslik hosil qilyapti. Shuning uchun tanosib san'ati deymiz, hamda husni tahlil san'ati bor ekan. Husni tahlil bu chiroyli dalillash san'ati hisoblanadi. Shamshodni tik turishini, yorni yorga xizmat qilishiga hech qanday daxli yo'q. Husni tahlil san'atida shoir biror voqea hodisani hayotda unga daxli bo'lmagan voqea hodisa orqali tasvirlab beradi. Bu yerda ham xuddi shunaqa bo'lyapti. Shamshodni tik o'sib turishi, tik oyoqda turishiga o'xshatilib aytilyaptiki, mana Shamshod senga yorga xizmat qilish uchun tik oyoqda turibdi deyilyapti. Aslida Shamshodni tik oyoqda turishini yorga xizmat qilishga hech qanday daxli yo'q. Shuning uchun biz buni husni tahlil san'ati deymiz. Demak, to'g'ri javob C javob, tanosib, tashxis, husni tahlil degan javoblarni olamiz. Mana azizlarim, siz bilan 2016-yilda tema testlar tahlilini ko'rib chiqdik. E'tibor bergan bo'lsangiz, haqiqatdan ham qiyin savollar, ancha ham murakkab, lekin men bilan birga ishlaganingizda hamma narsa juda ham osonlashib qoladi. Chunki mana shunday tushunsangizgina testlarni bemalol ishlay olasiz. Test yechishga albatta tajriba kerak. Kimlardir ona tilini yaxshi bilgani bilan test yecha olmaydi. Men buni o'zim tajribamda ham ko'rganman. Yosh repetitorlar ko'rsangiz, yaxshi dars o'tadi, lekin test yaxshi yecha olmaydi. Lekin test yechish tezligi juda ham past. Abituriyentlarda ham shunaqa, ona tilini yaxshi o'rganib chiqqan, lekin test yecha olmaydi. Sababi albatta test yechishda tajriba gapiradi. Qancha ko'p test ishlasangiz, qancha ko'p testlar tahlilini kuzatsangiz, sizda shunchalik testlar yechish tezligingiz oshib boradi. Demak, azizlarim, bugun marafonimiz 4-chi kuni. Ertaga siz bilan 2019-yil DTM testlari bo'yicha marafon tashkil qilamiz. Xo'p, endi bitta yangilik sizlarga. Marafondan keyin nima bo'ladi? Marafondan keyin 1-iyuldan biz DTM testlari tahlili bo'yicha maxsus guruh tashkil qilyapmiz. Guruhimiz narxi 200 ming. Bu darslarimiz haftada har kuni bo'ladi. Har hafta 1 yil DTM testlari tahlili mana shunday video dars sifatida beriladi sizga. Endi biz hozir 1 soat dars o'tdik hozir bu yerda. Bu yerda 1 soat bo'lmaydi. Darslarimiz ko'p bo'ladi. Chunki kamida 40 ta 50 ta variantni siz bilan ko'rib chiqamiz. Shuning uchun agar o'zingizda testlar tahlilini ko'rish istagi bo'lsa, albatta bizga yozishingiz mumkin. Kanalimizda administratorlarimiz nomi berilgan Idris Xo'jayeva yoki Xolida 27 ga yozasiz. Xo'p azizlarim, menga yana qanday savollaringiz bor bo'lsa eshitaman. Xo'p, yoki faqat salom beribsizlarmi? Rahmat ustoz deb yozibdilar. Muborak bonu. Rahmat ustoz, sağ bo'ling. Boshqa gaplar yo'qmi go'zallarim, azizlarim? Demak, sizlarga ham rahmat. Vaqtlaringiz ayamasdan bilim olish uchun bizni marafonimizda ishtirok etganingiz uchun katta rahmat. Hammaga omad tilayman. Albatta video darslarimizni kuzating. O'zingiz uchun juda ham ko'p ma'lumotlar oldingiz deb o'ylayman. Chunki menda shunaqa odat bor. Dars o'tganimda hamma narsalarni, hech narsani yashirmasdan o'quvchilarimga to'liq bera olaman va beraman. Ko'pchilik menga aytishadi, ustoz, nega siz sekretaringizni yashirmasdan tushuntiraverasiz? Prof kursda o'qiyotganlar ko'p, bizda professional o'qituvchilar kursi bor. Hozir shunaqa zo'r ustoz bo'lib ketishdi ular ham. Biz bir-birimizga buyuk ustozlar deb murojaat qilamiz guruhimizda. Hozir 100 ga yaqin o'qituvchilar bizda prof kursimizda tahsil olishadi. Ular ham aytishdi, ustoz, nega hamma sekretlarni ochib aytasiz? Shunda men aytaman,
butun respublikani albatta men o'qita olmayman. Men shogirdlarim butun respublikada ona tili va adabiyotini rivojlantirsa, men bundan juda xursand bo'laman. Chunki bilim shunday narsaki, qancha ko'p odamlarga bersangiz, shuncha bu o'zingizga yaxshilik bo'lib qaytadi. Shuning uchun hech qanaqangi sirlarimni yashirmasdan aytaman. Mana Tesla tahlilidan e'tibor bergan bo'lsangiz, men o'zimni ishlashim haqida ham, qanday ishlash kerak, Tesla qanday tahlil qilish kerak, hammasini sizga yashirmasdan to'liq batafsil ma'lumot berdim. Demak, azizlarim, siz bilan ertaga yana ko'rishguncha men bir xil paytda kira olmayman aytib qo'ysam agar, chunki hozir hovlida yashaymiz, oldin domda turganman, domda umuman ish yo'q, bilasiz, uy ishlarini qizlar qiladi. Shuning uchun bo'sh vaqtim ko'proq bo'lardi. Hozir hovlidamiz, hovlida ozgina tomorqamiz bor, har xil narsalar, gullar ekkanmiz, pomidor va hokazo ko'p narsalar. Bularga baribir e'tibor talab qilinadi. Ayol kishi baribir nimagadir qarashga to'g'ri keladi. Shuning uchun vaqtim bo'lmayapti to'g'risi. Xohlagan masalan soat 3 ga 3 ga kirolmasligimiz mumkin. Bundan tashqari bizda hozir mehmon juda ko'p keladi. Kuniga mehmon kutib ba'zan charchayman desam ham bo'ladi. Shuning uchun vaqt to'g'ri kelgan paytda o'taman. Biz dars boshlashimiz bilan silkasini albatta kanalimizga qo'yamiz yoki chat Erkabola guruhiga joylaymiz. Siz darsni o'zida, marafonni o'zida ishtirok eta olmasangiz xafa bo'lmang. Keyin ham bu darslarimizni bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Demak, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi darsimizgacha xayr deb qolaman. Siz bilan ertaga nasib bo'lsa yana tushdan keyin uchrashamiz. Demak, salomat bo'ling, o'zingizni asrang, bilim uchun intiling va bizga qo'shiling deb qolaman.